6 metrli 10.8 ga 4 plus. Assalomu alaykum, hurmatli Namangan Taxta bozor kanali a'zolari. Ha, juda ham ko'p so'rov bo'ldi. 6 metrli стропил, kengligi 10.8 li. Qalinligi 42, qalinligi ham qalin. Xudo xohlasa, bozor standartidan. Mana ko'rinishlari juda ham holati yaxshi. Tilinishlari аккуратный tilingan. Mana katta butog'i, горбыль yo'q, to'rqig'i. Kengligi 10.7, 10.8 li. Qalinligi 4 plus. Российский belyard taxtasi. Narxi 105 ming so'mdan. 6 metrli стропил. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. To'liq videosi YouTube kanalda. YouTube kanalga o'tib olsanglar, xudo xohlasa, doimiy shunaqa videolardan ko'rib borasizlar. 90 222 44 77 telefon nomerim, ismim Abdulbosit. Bemalol qanaqa taxta kerak bo'lsa, заказ qilishingiz mumkin. Uzunligi 4 metrli, kengligi 4.8, qalinligi 3. Рейка shiferga бюджетный varianti 5700 so'mdan рейка. Joy 573, 574 joy.